Chorva oila barakasi deyishadi. Chindan ham hovlisida bitta sog'in sigiri bor ro'zg'orning dasturxoni foizli qo'shimcha daromadli bo'ladi. Shu bois yurtimizda chorvachilikni rivojlantirish bu borada tadbirkorlikni yo'lga qo'yishga ustuvor ahamiyat qaratilyapti. Maqsad aholining arzon, sifatli go'sht va sut mahsulotlariga bo'lgan ehtiyojini ta'minlashdir. Prezidentimiz rahnamoligida amalga oshirilayotgan keng ko'lamli islohotlar samarasida fermerlik harakati qishloqda yetakchi kuchga aylandi. Bu agrar soha rentabelligining ortishi, qishloq xo'jaligi mahsulotlari yetishtirishni ko'paytirish, qishloq sanoatining rivojlanishi, aholi bandligini ta'minlash kabi muhim yo'nalishlarda yuksak samaralar bermoqda. Ellikqal'a tumanidagi Islom bobo nasl chorva fermer xo'jaligi mamlakatimizda qishloq xo'jaligi ayniqsa chorvachilikni rivojlantirishga qaratilayotgan alohida e'tibor yaratilayotgan imkoniyat va imtiyozlardan unumli foydalanib katta muvaffaqiyatlarga erishayotgan xo'jaliklardandir. Ushbu chorvachilikka ixtisoslashgan fermer xo'jaligi asosan sut mahsulotlari ishlab chiqarish bilan shug'ullanadi. Hozirgi kunda ushbu fermer xo'jaligida qoramollar soni 140 dan ortiq bo'lib, har kuni xalqimizga sifatli sut yetkazib beriladi. Buning uchun tegishli korxonalar bilan hamkorlikni ham yo'lga qo'ygandir. Shu o'rinda ta'kidlash lozimki, sutni sifatli va ko'p miqdorda ishlab chiqarish va xalqimizga yetkazib berish maqsadida fermer xo'jaligiga maxsus sigir sog'ish asbob-uskunalari va boshqa turdagi asbob-uskunalar ham olib keltirilgan. Fermer xo'jaligimiz 2018 yil fevral oyida tashkil topgan Islom bobo asl chorva fermer xo'jaligi 2019 yil 14 iyunda Gollandiya davlatidan 66 bosh qaramol olib keldik. Hozirgi kunda 141 bosh qaramolimiz bor. Ishchilarimiz 8 ish o'rni yaratildi. Bir veterinar doktorimiz mavjud. Qaramollarni har kuni o'z nazoratidan o'tirib turibdi. Bu yilgi yilda 66 bosh qaramol olib kelajakmiz yana. Darhaqiqat, daromad ko'paysa, yangi rejani hayotga tatbiq etish imkoniyati ham ortadi. Davlatimiz tomonidan bunday ezgu maqsadni ro'yobga chiqarish uchun yetarlicha imtiyoz va qulayliklar yaratilgan. Islohotning ko'zini biladigan fermer xo'jaliklari bu imkoniyatlardan samarali foydalanadi albatta. Ushbu fermer xo'jaligida ham bu kabi ishlarni yanada rivojlantirish, nasllik qoramollar sonini oshirish orqali xalqimiz farovonligini ta'minlash, shuningdek, qoramollarni qo'shimcha yem-xashaklar bilan ta'minlash maqsadida 30 gektar yer maydoniga makka jo'xori, 15 gektariga esa beda ekilgan. Hozirgi kunda Gollandiya davlatidan 66 bosh qaramol shartnoma tuzib qo'yibmiz. 10 ta ish o'rni yaratamiz yana. Hozirgi kunda undan tashqari o'zlarimiz qaramol mahsulotini sutimizni Urganch Tilladamal xususiy korxonasiga berib turibmiz. 53 gektar yerimiz bor, 30 gektar makka bor, 15 gektar bedamiz bor. Bir so'z bilan aytadigan bo'lsak, fermer harakati rivojlanib, chorvachilik bilan shug'ullanish va nasllik qoramollarni ko'paytirish nafaqat aholining oziq-ovqat mahsulotlariga bo'lgan ehtiyojini qondirishga, balki tuman iqtisodiyotining yuksalishi, xalqimiz farovonligining oshishiga xizmat qilmoqda.